Millionlab muxlislariga ega va minglab yoshlarni kitobxonlikka chorlab kelayotgan yosh kitobxon tanlovining navbatdagi mavsumi davom etmoqda. Har yili yangi iqtidor egalarini kashf qiluvchi bellashuvlarning navbatdagisi Qashqadaryo viloyatida o'tkazildi. 5 tashabbus olimpiadasi doirasida tashkil qilingan mavsum bu safar mahallalardan boshlandi. Bugun ham Qarshi shahridagi yoshlar markaziga 3ta bosqichdan o'tib kelgan kitobxonlar yig'ilishgan. Har bir shahar tumandan jami 48 nafar ishtirokchi 3ta yosh toifasi bo'yicha shu kungacha yig'ilgan bilimlarini sinovdan o'tkazishadi. Bellashuvlarni doimgidek 10-14 yosh toifasidagilar boshlab berishdi. Ayni kichik yoshdagilar baribir tanlovga boshqacha tayyorgarlik ko'radi. E'tibor bergan bo'lsangiz, har bir ishtirokchini qo'lida yo kitob yoki ko'pgina ma'lumotlar yozilgan daftarlar bor. Ularda esa so'nggi tayyorgarliklar hanuz davom etmoqda. Bellashuvlarni kim birinchi boshlashi qur'a tashlash orqali aniqlanadi. Barcha ishtirokchilarning ketma-ketliklari ma'lum bo'lgach, badiiy asarlar bilimdoni sharti boshlandi. Bunda kitobxonlar 100 ballgacha baholanadi. Tanlovda ishtirok etish uchun har bir kitobxon turli sabablar bilan ro'yxatdan o'tgan. Kimdir eng boshidan Sparkni ko'zlagan bo'lsa, yana kimdir tavakkal omadini sinash uchun onlayn o'z nomini yozdirib shu yergacha yetib kelgan. Men yosh kitobxonga qatnashishim tasodifiy hol bilan bo'lgan, chunki oyijonim tasodifan internet sahifalarida ko'rib qolishgan va tasodifan ro'yxatdan o'tib tavakkal qilganmiz. Tavakkal natijasi bilan shu bosqichgacha keldim. Albatta prezidentimizga, yoshlar ishlari agentligiga kattakon minnatdorchilik bildiraman. Chunki biz kabi yoshlarga katta imkoniyatlar yaratib berishyapti. Bilim olishimizga ko'maklashyapti. Bizni kitobga bo'lgan mehrimizni oshirib qiziqtirishyapti. Sahnaga chiqqanimdan keyin biroz hayajonlandim, lekin gapira boshlaganimdan keyin meni qo'llab-quvvatlab turgan ota-onam yonimda bo'lganligi uchun hayajonlanib unutib yubordim. Birinchi tayyorgarlik ko'rishimga katta sababchi bo'lgan mening ota-onam va mehribon bobom. Ularning barchasiga kattakon rahmat aytaman, kitoblarni topib berishga yordamlashgan. Aslida viloyat bosqichi biroz men o'ylagandan-da qiyinroq bo'ldi. Ayniqsa bilimdonlar, eng har bitta tumandan eng ilg'or yoshlar tashrif buyurishdi. Ular bilan sog'lom raqobat, umuman olganda raqobat kuchli bo'ldi. Shuning uchun ham biroz qilgandek bo'ldim, lekin kengash shartlar oldinda inshaalloh menimcha yaxshi natija qo'lga kiritaman. Tayyorgarlik to'g'risi kechasi bilan asarlarni o'qib, keyin sharhlar yozish, yetakchim bilan doimiy aloqada bo'lish juda ham ajoyib voqealar bo'lib o'tdi. Chunki shahar bosqichida ham bir nechta yoshlar bilan do'st tutindik, ayniqsa mana shu bizni kelajagimiz uchun yana bir nima deydi, jamoa bilan ishlash imkoniyatlarini olib berdi desak ham bo'laveradi yosh kitobxon tanlovi. Tezkor savol-javob shartida hakamlar tomonidan 5ta savol beriladi. Kitobxon 2 daqiqa ichida bu savollarga javob berishga ulgurishi kerak. Savollar ham oldindan e'lon qilingan 50ta kitob ichidan tayyorlangan. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, bugun eng kichik yosh toifasidagilar nafaqat o'z bilimlari bilan, balki tashqi ko'rinishlari bilan yaxshi taassurot qoldirishdi. Qashqadaryo milliyligini o'zida aks etgan bosh kiyimlar ularga yarashib turibdi. Oxirgi natijalar e'lon qilindi. Unga ko'ra Meronshoh Nurmatov 3-chi, Shodona Abduqahhorova 2-chi va respublika bosqichi yo'llanmasini Guli Sadullayeva qo'lga kiritdi. Biroz oldinroq Guli tasodifan ro'yxatdan o'tganligini ta'kidlagan edi. Uning tavakkalidan bilimi ustun keldi. Meshpolvon jangga otlandi dostonida, asarida. Meshpolvon necha yoshida? Tirik yetim bo'ladi. 12 yosh. Necha? 12. To'g'ri. O'tgan yili yosh kitobxon tanlovida 10-14 yoshda respublika bosqichiga chiqqandim. Respublika bosqichida 6-chi o'rinni oldim, lekin mayli, bu yil roziman, viloyatda 3-chi o'rin bo'lib qoldi. Endi bilim yetishmadi, avvalo maktab bilan bo'lib qoldim, keyin kitoblarni o'qishda qandaydir bilim, endi omad ham bo'lishi kerak, bilimdan tashqari omad yetishmadi bugun. Mayli, endi yoshim 15-19 yoshga o'tib ketdi, baribir 15-19da ham harakatni to'xtatmayman. Bellashuvlarni 15-19 yosh toifasidagi kitobxonlar davom ettirishdi. Qayd etganimizdek, bu yoshdagi bilimdonlar tanlovga kuchli tayyorgarlik ko'rishadi. 16 ishtirokchidan bir nafarigina respublika bosqichiga yo'llanma oladi. Birinchi shartdan so'ng yetakchilik ismi Gul Samadovada. U boshqalarga qaraganda ko'proq tajribaga ega kitobxon. Har holda ismi Gul respublika bosqichida ham qatnashgan. Ammo tezkor savol-javob shartida barchasi o'zgarib ketishi mumkin. Mana qahramonimiz minbar yonida hakamlar savoliga javob berishga harakat qilmoqda. Afsuski, u 5ta savoldan hech biriga javob topa olmadi.
Birinchi shartda nutqim sababli, ovozlarim birroqligi va xotiramning yaxshiligi sababli qahramonlarning ismini aniq eslab qolib, chiroyli sharh qilib berganligim uchun eng yuqori ball bilan eng yuqori o'rinda ketayotgan edim. Ammo ikkinchi shartda ishtirokchilarni javob berolmayotganligini ko'rib qo'rquv tushdi, to'g'risi. Keyin o'zim beradigan aniq savollarning javobini, masalan, Umar Shayx Mirzoning yoshini bilmaslik bu men uchun uyat hisoblanadi, chunki tarixdan ham yaxshi baholarga o'qib, yaxshi ma'lumotlarni, sifrlarni eslab qolganman, lekin Boburning otasini emas, o'zining yoshini aytib yuborganligim men uchun sharmandalik bo'ldi. Yakuniy natijalarga ko'ra ushbu yosh toifasida Jasmina Musurmonova 3-chi, Otabek Egamnazarov 2-chi o'ringa ega chiqishdi. Respublika bosqichiga bo'lsa, 2-chi shartda 5-ta savoldan 4-tasiga to'g'ri javob bera olgan Zohid Normominov yo'llanmani qo'lga kiritdi. Har qanday odamni ham o'zi emas, aslida atrofida odamlari muhim o'rin tutadi. Menda ham shunday, ota-onam, ustozlarim, do'stlarim, ularning ta'siri bo'lgan. Misol o'qishim, o'zim aslida dalada mol boqib kitob o'qiyman. Mana shu ular menga yordam berdi deb o'ylayman. Uydayam tishlarimga kirib chiqyaptida tanlovda qatnashayotganim 1-2 kundan beri. Hayajon kuchli to'g'risi. 20-30 yoshdagilar bellashuvlarga kirishdi. Umuman olganda javoblar hakamlarni unchalik qoniqtirmayapti negadir. Ularning aytishicha hakamlar hay'ati a'zosi Begzod Sayfiyev ishtirokchilarga qattiq qo'llik qilayotgan ekan. Bunga esa oydinlik kiritamiz. Endi bar inson tabiatdan kelib chiqib, men o'zim haqimda endi qattiq qo'l yoki mulim tabiat baham berolmayman. Bitta talab qo'yamiz, ya'ni o'sha aniq savolga aniq javob berish. Asar sharhlaganda umumiy mulohazalardan qochish. Ya'ni o'zini shaxsiy kechinmalarini aytish uchun juda ko'p vaqt kerak. Bizda hozir tanlovda 2 daqiqa vaqt berilgan. O'shanda asarni sharhlash kerak xolos. Bizning talabimiz faqat shunga qaratilgan, o'sha tanlov nizomidan kelib chiqqan holda qattiq savollarga o'rgansa, ertaga yuqori natija ko'rsatishga oson bo'ladi. Yuqorida yosh kitobxon tanlovini 5 tashabbus olimpiadasi doirasida o'tgan yildan buyon ilk bor mahallalardan boshlangani haqida ta'kidlagan edik. Xo'sh, tanlov oldingi yillarga qaraganda bu mavsumda aynan qashqadaryoliklarni qanchalik qamrab oldi? Hamma uni ziyodilla kaldib chaqiradi, lekin bitta odam familiyasi bilan chaqiradi. Kim chaqiradi? Jurnalist keladi, Rixsiyev chaqiradi. Pochtachi. Aynan yosh kitobxon ko'rik tanlovini oladigan bo'lsak, Qashqadaryo viloyatida bugungi kunda o'tgan yilga nisbatan deyarli bir barobar ko'p. 56 mingdan ortiq yoshlarimiz yosh kitobxon botdan ro'yxatdan o'tib, bugun hududiy bosqichda ishtirok etmoqda. Hududiy bosqichni mana yakuniy xulosalardan kelib chiqib shuni aytish joizki, o'tgan yilga nisbatan agar solishtiradigan bo'lsak, bu yil yoshlarimiz yana ham qiziqishlari ko'p. Yangi chehralar, yangi iqtidor egalarini 5 tashabbus olimpiadasi kashf etdi. Ishtirokchilar orasida aksariyati 2-chi yo 3-chi bor tanlovda qatnashayotganini aytmoqda. Bu albatta quvonarli. Yana bir marta ishtirok etib, Sparkgacha yetib bora olmagan kitobxon kelasi yil yana albatta o'z omadini sinamoqda. Bu esa raqobat tobora kuchayib borayotganidan dalolatdir. Ushbu tanlovda men o'zim ham 3 yildan beri qatnashaman. 3 yil davomida mana shu ko'rik tanlovida 300 dan ortiq mana shu tanlov ro'yxatiga kiritilgan 300 dan ortiq jahon va o'zbek adabiyoti bundan tashqari ilmiy asarlarni qo'ldan kelgancha o'qib, ma'no mazmun mohiyatini qo'ldan kelgancha yodlab chiqdik. Endi hozir mana shartlarga kirib chiqdik. Mana endi natijalarga qarab bilamiz. O'ylaymanki, bu natija muhim emas, eng muhimi biz o'sha kitoblardan nima olganimiz va uning kelgusi hayotimizda qanchalik qo'llay olishimiz. Mana kattalar orasida ham g'oliblarning nomlari e'lon qilindi. Unga ko'ra 3-chi o'rin Sevarabonu Milliyevaga, 2-chi o'rin Sultonmurod Pardayevga nasib qildi. Shahlo Jalolova bo'lsa, respublika bosqichi final jarayonlarida Qashqadaryo nomini himoya qiladi. Yosh kitobxon tanlovi tarixiga nazar tashlasak, prezident sovg'asi Spark avtomashinasi bir necha bor ushbu hududga yetib keldi. Endilikda saralab olingan 3 nafar kitobxon ham aynan natijalarni takrorlay oladimi? Bu haqda esa o'sha manzil finaldagi jarayonlarda to'xtalamiz. Bizni esa kuzatishda davom eting. Ijodiy guruhimiz hududlar sari o'z safarini davom ettiradi.